Ana uni so'yib yuborlaring. Xo'p bo'ladi. Tinchlikmi o'rtoq? Nima gap? Ha, tinchlik. Anavi to'y kuni so'yilgan ho'kiz bor edi-yu. O'sha ja mazali chiquvdi. Ha. Shuni Abdulhay akadan olganmiding? Ha. Shunga iltimos qilsak, menga ham bitta yaxshisidan qilib bersalar. Mayli, xo'p. Nimaga o'zi tinchlikmi? Ha, bir ishim o'xshab qolgandi, shunga bir ehson qilmoqchi edim. E, gap yo'q. San ham indamasdan ancha-muncha ishni bitirib yuborasan, a? Ha, endi nasibada. Hozir es qilamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Zafarboy qalaysiz? Aka, yaxshimisiz? Ha, yaxshi, xudoga shukr. Ano, to'yim kuni ho'kiz so'yib bergandingiz-u. Ha. Yaqin og'aynim so'rayapti. Unga ham xuddi shunaqasidan kerak ekan. E, borda shunaqasidan. Aynan yetilib turgani bor. So'yilishga tayyor turgandan bor. Qachonga kerak ekan? Bugun kecha. Ha, shu kechaga aka. Mayli, mayli, qilib beramiz. Ha, zo'r bo'lardi. Keldim, chaqiruvmidingiz? Hashayiga qaralaring. Anavi Xo'p. kilosini taroziga tortib, keyin nechi puldan qilib beradilar kilosini? Shuni aytsalar, Ha. plastikni tashlab yuboramiz. Xo'p, Abdulhay aka, u ho'kizni bir tortib bersangiz, shu kilosini nechi puldanligini aytib yuborsangiz, plastikdan tashlab yuborar ekanmiz. E, Zafarboy, odamni xijolat qilyapsiz, har doimgiday-da. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Javobingizni kutamiz unaqada. Xo'p, xo'p. E, ana ho'kizni taroziga tayyorlanglar. Xo'p, Xo'p. qara hozir trillion shunda taroziga chiqarsa, ho'kizni kilosiga 60 mingdan berasan. Agar go'sht o'ziga bo'lsa 100 mingdan berasan. 100 ming? Ha? Yo'q, e. Ha, nima? Arzon emasmi-ja? Ha, ha, yo'q. E. Endi kim gaplashib berdi? Baraka top. Ha, hazillashyapman. Abdulhay aka o'zi shunaqa odam. Hatto bayram kunlari ham narx shunaqa bir xil ushlaydi. Har doim bir xil, stabil narx. Baraka topsinlar. Abdulhay aka. Ha, Zafarboy, sal uzrli vaziyat chiqib qoldi. Shu buqani ertaga ertalab tortib bersam maylimi? Tinchlikmi, nimaga? Hozir yodimga tushib qoluvdi. Yaqinda yem beruvdik. Uni ustiga bolalar suv bergan ekan. Bu jonivor ham 15-20 litr suv ichadi-da. Ertalabgacha kutsak, shu yegan ichgani hazm bo'lib chiqib ketardi. Shunda taroziga tortsak, to'g'ri bo'lardi-da. Ha. Ha? Ha, bo'ldi, bo'ldi aka. Xo'p. Haligi do'stingizdan ham meni nomimdan uzr so'rab qo'ying. Xo'p, xo'p bo'ladi. Xo'p aka. Nima deysan? Qoyil. Hali ham shunaqa odamlar bor-a?